Aleyküm. Mansur Usmanov'un 77. paragraf masalaları ve nazarelerini tahlil kılıp getemiz. Bizlerge birinci misalda nima deyilyapti? Bir neçe cisim ısıqlık muvozanatda bo'lishi uchun ularning qaysi fizik parametri bir xil bo'lishi kerak? Demek ısıqlık muvozanat deyapti, harorat haqida gap ketyapti. Demek temperaturası bir-biriga teng bo'lishi kerak. Endi keyingi savol, ısıqlık muvozanatida bo'lgan cisimning qaysi parametri bir xil bo'ladi? Yana xuddi shunday, faqat temperatura demasdan harorat deb ketyapti. Keyingisi, issiqlik muvozanatida turgan ikkita turli jismning qaysi parametri bir xil bo'ladi? Demak, bu yerda harorati degan javobni belgilaymiz. Keyingi savollarni chiqaraman. Keyingi savollarni chiqardim. Demak, moleküler fizika ve termodinamikada birlikler halkara sistemasi deyapti. Halkara birlikler sistemasi BHS yoki HBS bo'lishi mumkin. Demak, kiritilgan asosiy birliklarni ko'rsating deyapti. Moleküler fizika ve termodinamikada mol ko'paygan Kelvin degan kattalik asosiy kattaliklar hisoblanadi. Mol ko'paygan debman, mol va Kelvin degan. Devam ettiramiz. Mutlaq harorati 150 Kelvin. Agar Kelvin desa bizga katta T'ning qiymatini berayotgan bo'lar, 150 Kelvin deyapti. Celsius shkalasi qanday bo'ladi deyapti? Kichkina T'ni toping deyapti. Demak, Kelvinni Celsius orqali ifodalasak, Celsius shkalasiga 273 qo'shishimiz kerak. Bu yerga 150 ni qo'yib yuboramiz. Qiymat 150 teng T plus 273 bo'ladi. 273 ni ayirishga o'tkazib yuborsak, T teng 150 ayiru 273 bo'ladi. Endi Celsius shkalasida 273 dan 150 ni ayirsak, 3 2 123 faqat manfiydan chiqadi. Chunki siz kichkina sondan katta sonda ayiryapsiz. Manfiydan 123 chiqadi javobimiz A varianti. Davom ettiramiz. Endi xuddi shunday Kelvin shkalasi bo'yicha deyapti. Katta T'ni 100 Kelvin deb aytayapti. Biz bu 5'ni tahlil qildik. Endi esa 6'ga o'tyapmiz. 6'ni tahlil qilyapmiz. 6'da Kelvin shkalasida 100 Kelvin bo'lganini deyapti. Celsius shkalasida ifodalang deyapti. Kichkina T'ga o'tkazing deyapti. Katta T teng kichkina T'ga 273 ni qo'shganimizga teng bo'ladi. Mana bu formuladan foydalanyapmiz. Bu yerga 100 Kelvin ni qo'yib yuboramiz. 100 teng T plus 273 bo'ladi. Buni bu yoqqa o'tkazib yuboradigan bo'lsak, T teng 100 dan nimani ayiramiz? 273 ni ayirib yuboramiz. Natijada buni ayirmasi minusdan 173 bo'ladi, chunki siz kichkinadan kattani ayiryapsiz. Minus 173. 6-chi javobi B varianti. 7-chisiga o'tyapmiz. Temperaturaning absolyut shkalasi bo'yicha eng pastki chegara Kelvinda 0 bo'ladi. Kelvinda 0. Selsiyada esa minus 273 Selsiy bo'ladi. Davom ettiramiz. 8-chi savolda aytayapti. Temperaturaning Selsiy shkalasi bo'yicha eng pastki chegarasi Selsiy bo'lsa minus 273 bo'ladi. Kelvin bo'lsa 0 bo'ladi. Davom ettiramiz. Mana gradus Selsiy, unda esa katta K keladi. Gazning boshlang'ich temperaturasi 500 Kelvin. Demak, T 0 500 Kelvin ekan. 500 Kelvin. Endi 6% ga ortdi deyapti. Avval 100 bo'lgan, avval 100% bo'lib turgan. 6% ortdi deyapti. 6% ortdi. Ya'ni mana bu 100 ustiga 6% qo'shildi. Natijada nechi foiz bo'lib ketadi? 106% bo'lib ketadimi? Shunda 106% da biz qismga o'tib oladigan bo'lsak, 106% da belgisidan qutulamiz. 106 ni 100 ga bo'lamiz. Natijada buni 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, 53 taqsim 50 bo'ladi. Endi shunda necha kelvin bo'ldi deyapti. Demak, T ni hisoblaydigan bo'lsak, mana bu qismga o'tdik. Bu esa qiymat. Qismni qiymatga ko'paytirishimiz kerak. Shunda 106% bo'lgandagi haroratning miqdori kelib chiqadi. Qismni 53 taqsim 50 ni qiymat 500 ga ko'paytiramiz. Natijada bular qisqaradigan bo'lsa 10 bo'ladi-da 530 Kelvinga tenglashib qoladi. Javobimiz A bo'ladi. Xo'p, bu 9-chi misolning ishlanishi bo'ldi. Endi 10-chi misolga o'tamiz. 10-chi misol nazariy ekan. Bizaga aytayaptiki, temperaturaning fizik ma'nosi nima debdi? Molekulalarning o'rtacha kinetik energiyasi, bularni qoidalarini daftarga yozib yodlab ketavering.
Keyingisi temperaturaning fizik ma'nosi qaysi javobda berilgan debdi. Molekulalarning ilgarilanma harakatining o'rtacha kinetik energiyasi mana shu C javob bo'ladi. Bularni tushunarli qilib qoida daftar tutib bularni yozib boravering. Men keyingi misollarni chiqardim. Davom ettiramiz. Harorat, temperatura nima debdi? Bizaga bunda aytayaptiki, mana molekulalarning o'rtacha kinetik energiya o'lchovi. Ko'ryapsan, barcha qoidalar faqat so'zlari o'zgaryapti, ma'nosi bir xil. Demak, temperaturani o'lchash qaysi asbob yordamida foydalanish mumkin debdi? Termometr, termostat, mana shu ikkita bir bilan ikki A javob bo'ladi. Xo'p, endi aytayaptiki, suv molekulasining o'rtacha kinetik energiyasi 100 gradus haroratli suvda kattami yoki shunday haroratli bug'dami debdi. Demak, bu yerda 14 ta bug va suv haqida gap boryapti. Xo'sh. Demak, harorati bir xil bo'lgandan keyin bug bo'lami yoki suv molekulasi suvda suyuqlik holatda bo'lami? Ikkalasi bir-biriga teng bo'ladi, chunki harorati bir xil. Savollarni tahlil etishda davom ettiramiz. 15 ta aytayaptiki, agar haroratlari bir xil bo'lsa, moddani qaysi holatda molekula eng katta o'rtacha kinetik energiyaga ega bo'ladi? Haroratlari bir xil deyapti, 15 ta. Harorat bir xil bo'lgandan keyin hammasining kinetik energiyasi bir xil bo'ladi. Quyidagi berilgan ifodalarni qaysi biri molekulalarning ilgarilanma harakat o'rtacha kinetik energiyasini ifodalaydi? Birinchisi m0v kvadrat taqsim 2, keyin esa mana bu 3 kat taqsim 2, eslab qoling. 3 kat taqsim 2 yana. Xo'sh, 1 bilan 5 bo'ldimi hozircha? 1 bilan 5 bo'ldi. Bular notanish. Demak, bularni formula sifatida daftarga kiritib qo'ying. Demak, o'rtacha kinetik energiyani topish formulalari deb mv kvadrat taqsim 2 va 3 kat taqsim 2 javob 1 bilan 5 bo'ladi. Endi bu savolimizga qarang. Agar ideal gaz molekulalarining kinetik energiyasi Boltzmann doimiyasi bo'lsa, k 3e taqsim 2e taqsim 3k formula nimani ifodalaydi debdi. Demak, energiya kinetik energiya 3 kat taqsim 2 edi-yu. Endi shu yerdan t ni topadigan bo'lsak, 2 baqa o'ta 3k maxrajga tushadimi? T ni topsak 2e bo'ladi. 2e bilan ko'payadi, 3k esa maxrajga tushadi. 3k bo'lyapti. Demak, mana 2e taqsim 3k nimani ifodalaydi? Ana bu x joyiga t qo'yishimiz kerak ekan. T bu harorat. Demak, ichki energiya debdi, absolyut temperaturasi mana buni ifodalaydi. Keyingisi 18. 18 ga o'tyapmiz. Bu 17 ni tahlili edi, 18. 18 da aytayaptiki, ideal gazning qaysi parametri p taqsim kati. P teng n kati edi. N kati edi. Demak, p n topadigan bo'lsak, mana bu kati buyoqqa bo'lishib tushadimi? Endi topsak p taqsim kt bo'ladi. Demak, p taqsim kt mana bu kasr chizig'ini shunaqa qilib beryapti bizlarga. P gazning bosimi, k Boltzmann doimiyasi, t absolyut temperatura deyapti. Demak, molekulalarning nimasini ifodalaydi mana bu? Konsentratsiyasini ifodalaydi degan javob bo'lish kerak. P taqsim kt. Davom ettiramiz. 19-misolga o'tyapmiz. Gazning molekulalarining konsentratsiyasi 2 marta kamayib, konsentratsiya 2 marta kamaydi deyapti. Maxrajga yozasiz. Harorat 2 marta oshirilsa, gazning bosimi qanday o'zgaradi? P teng n kt degan formulasi bor. Demak, P teng P ga proporsionallik belgisi, k joyiga 1 taqsim 2, harorat joyiga 2. Bular qisqaradigan bo'lsa, P 1 ga teng bo'lib qolyapti. Bu degani o'zgarmaydi degani. Demak, keyingisi ideal gazning harorati 2 marta, mana bu 20 ni tahlil qilyapmiz. Bu 19 edi. 19 tahlili edi, endi 20 ni tahlili. 20 da aytayaptiki, ideal gazning harorati 2 marta ko'tarilsa, hajm birligida molekulalar soni 2 marta kamaysa, ya'ni konsentratsiya degan hajm birligida molekulalar soni, uning bosimi qanday o'zgaradi? Bu ham xuddi shunday. Mana bu formula orqali topasiz, buni ham daftaringizga kiritib qo'ying. Konsentratsiya 1 taqsim 2 bo'lar ekan, harorat esa 2 bo'lar ekan. Qisqarib ketsa yana 1 chiqib qoldi-yu, bunda o'zgarmaydi degan javob bo'ladi. Agar 2 chiqadigan bo'lsa, 2 marta ortadi. Agar 1 taqsim 2 chiqadigan bo'lsa, 2 marta kamayadi degan javob bo'ladi. 21 ga o'tamiz. Ideal gazning temperaturasi 3 marta ko'tarilishi, demak, 3 marta ko'tarilishi
bosimning 1,5 marta ortishiga olib keldi. Bosimning 1,5 marta ortishiga, ya'ni 3 taqsim 2 ga tenglashib qoldi. Hajm birligidagi molekulalar soni qanday o'zgargan, konsentratsiya qanday o'zgargan deyapti. Demak, uni topish uchun Petting n kt formulasi bor u. Ana shundan n ni topadigan bo'lsak, kt nima bo'ladi? Bo'lishib o'tadimi? Kt bo'lishib o'tgandan keyin n teng p ni joyiga men 3 taqsim 2 ni qo'yaman. Tenglik emas, proporsionallik qo'ying. 3 taqsim 2 qo'yaman. T ni joyiga esa men 3 qo'yaman. Shunda mana 3 laga ruxsat bo'ladimi? Ana o'shanda 1 taqsim 2 bu 1 taqsim 2 bo'ldi degani, maxrajda 2 bo'ldi degani, 2 marta kamaydi degani. Demak, 21 javob A bo'ladi. Keyingisiga o'tamiz. Keyingisida 22 ga o'tayapmiz. 22 da aytayaptiki, agar ochiq idishdagi ideal gazning absolyut temperaturasi 30% oshirilsa deyap. Avval nima bo'lgan? Avval 100% bo'lib turgan. Keyin esa 30% oshdi deyapti. Keyin 30% oshdi. Bu nima bo'ladi? Qo'shilami 100% ustiga? Shunda qo'shiladigan bo'lsa, shunda nechi foiz o'lib ketadi? Shunda 130% o'lib ketadimi? 100 ga 30% qo'shilib, buni qismga o'tadigan bo'lsak, 130 ni 100 ga bo'lamiz. 100 dagi va 130 dagi nollar qisqarsa 13 taqsim 10 bo'ladimi? Endi avval harorat T1 teng T bo'lib turgan bo'lsa, keyin haroratimiz mana bu qiymat vazifasini bajaryapti. Bu esa qism vazifasini bajaryapti. Keyingi haroratning miqdorini topish uchun qismni qiymatga ko'paytirar edik. 13 taqsim 10 ni T ga ko'paytirar edik. Endi davom ettiramiz. Gazning molekulalarining konsentratsiyasi qanday o'zgaradi deyapti. Qanday o'zgaradi? Demak, konsentratsiya mana bu P taqsim KT degan formula orqali biz konsentratsiyani haroratga teskari bog'langanligini ko'rib turibmiz. Harorat 13 taqsim 10 marta ortgan bo'lsa, mana shu 13 taqsim 10 ni teskarisi bo'ladi konsentratsiya, ya'ni 13 taqsim 10 ni teskari qilamiz. 10 taqsim 13 bo'ladi. Bu degani, surat mahrajni 10 ga bo'lib yuboradigan bo'lsangiz, surat mahrajni 10 ga bo'lib yuboradigan bo'lsangiz, ya'ni buni ham 10 ga bo'layapmiz, buni ham 10 ga bo'layapmiz, shunaqami? Yoki foizda so'rayapti. Bitta masalan o'qib ko'raylik. Demak, konsentratsiya necha qanday o'zgaradi deyapti. Ha, foizda so'rayapti ekan, bu qismda bo'ldi. Hozir endi foizga o'tkazish uchun nima qilamiz? 10 taqsim 13 ni 22 ni mana bu yerda ham davomini ishlayapmiz. Foizga o'tkazish uchun 100 ga ko'paytirib yuboramizmi? Shunda 1000 ni 13 ga bo'lsak nima chiqadi? Nima chiqa 1000 ni 13 ga bo'lsak? Demak, 76.9 chiqar ekan. 76.9 buni yaxlitasak taqriban 77% bo'ladi. Avval 100% bo'lgan, e'tibor bering. Avval 100% bo'lgan konsentratsiya, keyin 77% bo'lgan. O'ylab ko'ring, qancha foiz kamaygan. Demak, 77 ga qancha bo'lganda edi 100 bo'lar edi. Kamayganda nechun olib tashlaganmiz? 23% ga kamaygan. Kamaygan. Mana shu javob bo'ladi. Demak, javobimiz 23% kamaygan B bo'ladi. Davom ettiramiz. 23 izotermik jarayonda gazning bosimi 3 marta kamaydi deyapti. 23 ni tahlil qilyapmiz. E'tibor bering, 23. Bunda nima degani? Izotermik degani T teng konstanta, ya'ni harorat o'zgarmadi deyapti. Bosim deyapti, 3 marta kamaydi deyapti. Bosim 3 marta kamaydi, mana deding. Demak, P teng n kt bo'lsa, n kt bo'lsa bu o'zgarmas son bo'lsa, t ham o'zgarmasa, n nimaga proporsional bo'lib qoladi? P ga to'g'ri proporsional bo'lib qoladi. Endi n p ga to'g'ri proporsional bo'lgandan keyin bosim necha marta kamaysa ortsa, konsentratsiya ham shuncha marta kamayadi, ortadi. Bu degani bosim 3 marta kamaydi degani, demak konsentratsiya ham 3 marta kamaydi degani. Davom etkizamiz. Biz endi 24 ga keldik. Izobarik jarayonda deyapti, 24 ni tahlil qilyapmiz. 24 izobarik deyapti, P teng konstanta bo'lyapti bu yerda. Ideal gazning absolyut temperaturasi 2 marta oshdi deyapti. Harorat 2 marta oshdi. Hajm birligidagi molekulalar soni, ya'ni konsentratsiya degan hajm birligidagi molekulalar soni qanday o'zgaradi? P teng n katimidi? Endi mana bu n ni topadigan bo'lsak, P taqsim kati bilan bu bosim o'zgarmasa, k o'zgarmasa, bu yerda n va t qanday proporsional bo'lib qol, bir-biriga teskarimi? N demak teskari 1 taqsim t. Bu 2 marta oshsa, konsentratsiya 2 marta kamayadi. 2 marta kamaysa harorat, konsentratsiya 2 marta ortadi degan javob bo'ladi. Hozir teskari.
2 marta oshsa 2 marta kamayadi degan javob qaysi? 2 marta kamayadi B bo'ladi. 25 ga o'tyapmiz. 25 da aytayaptiki, izobarik jarayonda ideal gazning molekullarining o'rtacha kinetik energiyasi 2 marta oshdi deyapti. Kinetik energiya 2 marta oshdi deyapti. Hajm birligidagi molekulalar soni, konsentratsiya qanday o'zgaradi? Y teng qanday edi formulasi? 2 taqsim 3 n y kinetik n termida k termida qanday bo'ladi formula? Hozir ko'ramiz. Keling keltirib chiqaraylik shuni. Bizada p teng n k degan formula bor. Undan tashqari p teng yana 2 taqsim 3 2 taqsim 3 n y kinetik degan formula ham bor. İkkalasini bir-biriga tenglashtirib olsak, 2 taqsim 3 n y kinetik tenglashadi n k degan. Chunki deganda ikkalasi ham p p bosimda, p p bir-biriga teng. N larni qisqartirib yuborsangiz, 3 yuqoriga chiqib, 2 maxrajga tushib, kinetik energiya 3 taqsim 2 k bo'lib qolam. Shunday qilib, kinetik energiya haroratga qanday bog'langan? Bu k Boltzmann doimiysi o'zgarmas son. Demak, k o'zgarmas son bo'lgandan keyin kinetik energiya haroratga to'g'ri bog'langan. Bizaga aytayaptiki, kinetik energiya 2 marta oshsa, harorat ham 2 marta oshdi degani D javob bo'ladi. Keyingisiga o'tamiz, 26. 26 da aytayaptiki, 3 ta bir xil idishda, ya'ni hajmlari bir xil degani, bu 1 teng V2 teng V3 degani, haroratlari bir xil bo'lgan, haroratlar T1 teng T2 teng T3 degani, bizlar ana shunda N2 azot N2 hamda nima bor? Mana qarang. O2. O2 kislorodmidi? O2 kislorod. Kislorod. O2. Yana nima bor? Karbonat angidrid bor. Mana SO2 gazlari bor deyapti. Karbonat angidrid. Karbonat angidrid xullas SO2. Siz mana shuni yozasiz, mana buni menga o'xshab qisqartirib bunaqa ajib uchib tashlamang. Demak, azotni miyusi nima bo'lsa 28 10 üstü minus 3 bo'ladi. Kislorodning miyusi nima bo'ladi desak, kislorodning miyusi 32 10 üstü minus 3 bo'ladi. Karbonat angidridining miyusi nima bo'ladi desak, bu 12 32 44 10 üstü minus 3 bo'ladi. Hammasi hozir kilogram taqsim molda chiqyapti. Kilogram taqsim mol hammasi uchun. Bu uchun ham kilogram taqsim mol birligida. Endi bizaga aytayap, qaysi gazning bosimi eng katta deyapti. Esizda bo'lsa, PV teng M taqsim μ ko'paygan RT degan formulasi bormidi? Hajmi bir xil deyapti. Demak, bu universal gaz doimisi bir xil, harorat bir xil. Demak, mana bu yerda ham massa ham bir xil bo'ladi-da. Bunda μ ga bog'liq bo'lib qoladimi? 1 taqsim μ bo'ladi. Miyusi qanchalik kichkina bo'lsa, o'shancha bosim katta bo'ladi. Ikkovi bir-biriga teskari. Miyuni qaysi bir-biridagi eng kichkina desak, azot eng kichkina, ya'ni N2 degan javobni belgilashimiz kerak. Ana shu joyda hoziroq shoshib ketibmiz. Qayerda deysizmi? Mana bunga e'tibor bermay ketibmiz. Birdaniga mana buni o'qib ketdim. Sizda bo'lsa, orqaga qaytaring, ishonmasangiz videoni. Birni ko'rmay qolibman, burchida joylashib. 1 moldan deyapti. 1 moldan, ya'ni niyu 1 ham, niyu 2 ham, niyu 3 ham 1 moldan deb hammasi bir-biriga teng deyildi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, mana bizaga niyu ni berarmidi? M taqsim niyu niyu ga tengmidi? PV teng niyu RTmi? Qarang, hajmlar bir xil deyildi, bir xil idish deyildi, harorat bir xil deyildi va 1 moldan har birdan 1 moldan olingan. Bularning bosimlari ham bir-biriga teng bo'ladi-da. Javob: bosimlar bir-biriga teng bo'ladi. Ajoyib bo'ladi. Mana shu joyda ozroq shoshib ketdik. Agar bir moldan demasa, massa haqida gap boradi va unda boshqacha bo'ladi. Mana bu miyusiga qarab ketasiz. Massalari teng deganda unda miyusiga qarab ketasiz. Davom ettiramiz 27. 27 ga o'tyapmiz. Xo'p, 27 da aytayaptiki, birinchi idishda kislorod O2, ikkinchi idishda esa geliy miyu 4 10 üstü minus 3 degani, buniki esa miyusi nima degani? 32 10 üstü minus 3 degani. Xo'p, agar bu gazlar harorat va molekulalarning konsentratsiyalari bir xil bo'lsa, harorati bir xil, T1 teng T2 ga va nimasi bir xil, konsentratsiyasi N1 teng N2 ga bo'lsa, kislorodning bosimi geliyni bosimiga nisbat qanday bo'ladi, deyapti. P1 kislorodniki P2 ga nisbat qanday bo'ladi, deyapti. Demak, biz nima deymiz? Mana formula bor-u, 27 da P teng N kati. O'zingiz o'ylab ko'ringlar, mana P teng N katiga. Mana shuni chiroyliroq qilib yozay. P teng
putting in kati. O'zi o'ylab ko'ring, harorat bir xil deyapti. Bu bosma doimiysi bir xil, konsentratsiya bir xil. Demak, bosma nima bo'ladi? Bir xil bo'ladimi? Bir xil sonlarni bo'lib yuborsangiz, natija nima chiqadi? 1 chiqadimi? C javob bo'ladi. Keyingi misollarni tahlil qilamiz. Xo'p, 28 ga qarang. Normal sharoitda 1 litr bo'lgan havo molekulalarining sonini toping. Normal sharoit pating. Xo'p. Hozir 1 daqiqa. Normal sharoit 10 üstü 5 Pascal. Normal sharoit harorat 273 Kelvin. Normal sharoitda hajm 22.4 litr bo'ladi, lekin bu yerda berilgan hajmni qo'yishimiz kerak va teng 1 litr 10 üstü minus 3 metr kub. Molekulalar sonini aniqlang, n ni toping deyapti. Biz nima deymiz? PV teng n taqsim n Avogadro ko'paygan RT degan formula bor edi bizda. Esingizdami? Ana shu formulaga qo'yib yuboramiz. P ni joyiga 10 üstü 5, V ni joyiga 10 üstü minus 3, teng n ni toping deyapti. N Avogadro joyiga 6 10 üstü 23, R ni joyiga, mana joyiga 8.31, harorati joyiga 273 Kelvin. 273 Kelvin mana chiroyliroq yozaylik. 273 Kelvin. Demak, bu buyoqqa ko'payish o'tadi, mana ko'paytmay esa maxrijga bo'lish o'tadi. Tenglikni chap tomoniga. N teng mana bu ikkalasi hisoblansa 10 üstü 2 bo'ladi. 10 üstü 2 ga ko'payadi 6 10 üstü 23. Maxrijga esa 8.31 ko'payadi 273 ga. Mana shuni hisoblasak ishimiz pishadi. Mana bularni olib qolsak 10 üstü 2 bilan 10 üstü 23 necha bo'lib ketadi? 6 taqsim 8.31 ko'paygan 273 desak, 10 üstü 25 u ketadimi? Hozir qarang, mana bu bo'lganimizda, mana buni bo'lganimizda natijada 0.10000 dan 10.026 10 üstü 25 deylik. Virgulni 3 ta raqam yoqqa surib olish uchun bundan 3 tadan foydalanishimiz kerak. 2.6 10 üstü 22 bo'lib qoladi. Buni agar yaxlitlab yuboradigan bo'lsak, mana buni 2.7 10 üstü 27 desak ham bo'ladimi? Taqriban 2.7 10 üstü 22 desak bo'ladi. Javob 2.7 10 üstü 22 degan javob A variant bo'lar ekan. Davom etkizamiz. Keyingi misolimiz 29 400 Kelvin temperaturada, hozir men birga 29 29. Xo'sh, 400 Kelvin temperaturada harorat T 400 Kelvin. Xo'p, 400 Kelvin bosim 138 kilopaskal, P 138 kilo 10^3 Pascal. Xo'p, endi davomi. Gaz molekulalarining konsentratsiyasi qanday bo'ladi? Konsentratsiyani toping, n ni toping. Kana aytayaptiki, Boltzmann doimiysini 1.38 10 üstü minus 23 deb oling deb o'zlari aytayapti. 1.38 10 üstü minus 23 joul taqsim mol ko'paygan joul taqsim kelvin. Joul taqsim kelvin birligi. Xo'sh, endi davom ettiramiz. Biz bu formulasi pating n kati edi. Juda ko'p qo'llayapmiz. Esingizda qolib ketsin mana shu formula. P ni joyiga 138 10 üstü 3 ni qo'yib yuboramiz. Konsentratsiya so'ralyapti. K 1.38 10 üstü minus 23. Harorat joyiga esa 400 qo'yib yuboramiz. Natijada mana bu 1.38 bilan 138 qisqarsa beri 100 bo'ladimi? 400 dagi 2 ta 0 bilan 100 dagi 2 ta 0 qisqarsa beri 4 qolib ketadimi? 10 üstü 23 bu yerga 10 üstü necha bo'lib ketadi? 10 üstü 3 ga qo'shib o'tadimi 23? Va mana bu 4 qolgani tenglikni bu yerga bo'lishib tushadimi teng n? Shunda n teng 10 üstü 25 taqsim 4 bo'lam. Bundan 2 ta 0 ni oladigan bo'lsak, 100 ko'paygan 10 üstü 23 taqsim 4 desak bo'lam. Mana bular qisqarsa, bu yerda 25 bo'lam. Shunda 25 10 üstü 23 degan javobni belgilashimiz kerak ekan. Metrning minus 3-chisi. Konsentratsiya. 25 10 üstü necha? 25 10 üstü 23. 25 10 üstü 23. Qaydadir kilopaskal deyildi, 10 üstü 3, 138 va 400 deyildi, 1.38 10 üstü minus 3, kilo 10 üstü 3, 20, mana buni qo'shib, kechirasiz, mana buni qo'shib, men necha olib ketganman? 3 ga 23 ni qo'shib necha deb ketdim? 25 deb ketdim, 26 bo'lish kerak. Ana o'shanda mana nima bo'ladi? Ikkitasini olsak, to'rttasi qoladimi? 23 ta emas, 24 tasi qoladimi? Va virgulni chap tomonga bitta sursak 2.5 10 üstü bunga bitta qo'shiladimi?
25 metrni minus uchinchisi. Ana shu javob 2,5 10 üstü 25 metrni minus uchinchisi. Mana mana bu javob bo'ladi. Keyingisi 30 ga o'tamiz. 30. 30-ci savolda nima deyilyapti? 30-ci savolda aytayaptiki, temperaturasi 127 gradus Selsiy deyapti. Selsiy bizga kichkina T ni aytayapti, Selsiy desa. Kelvin esa katta T, 127 gradus Selsiy deyapti, qarang. Bu hayotda turmushimizda ishlatamiz buni, lekin masala ishlashda Kelvinga o'tkazib olishimiz kerak. Kichkina T ga nima qilardik? 273 qo'sharmidik? Demak, mana shu hisoblab qo'yadigan bo'lsak, katta T ning qiymati kichkina T ning joyiga uni keltirib qo'yamiz. 127 plus 273 bo'ladi. Natijada 7 ga qo'shilib 10.01 dilda 10.01 dilda 400 kelvin bo'lar ekan. Javobimiz 400 kelvin bo'lar ekan. Endi aytayaptiki, bosimi deyapti, 1.38 megapaskal deyapti. Bosim qaysi harfida? PM-da. 1.38 megapaskal deyildi. Mana mega borki 10 üstü 6 degan. 1.38 10 üstü 6 paskal degan. Davom ettiramiz. Endi qarang. Gaz molekulalarining konsentratsiyasini hisoblang deyapti. Konsentratsiya n ni toping deyaptimi? Demak, p teng n katta bo'lsa, p teng n katta bo'lsa, biz nima qilamiz p ni joyiga? Mana p ni joyiga buni qo'ying. 1.38 10 üstü 6 ni qo'ying. Konsentratsiya topilsin. K ni joyiga 1.38 10 üstü nechchi edi? -23 mi edi? T ni joyiga nima qo'yamiz? 400 qo'yamizmi? Natijada 1.38 bilan 1.38 qisqaradi. -23 bu yerga plus o'tadi. 10 üstü 6 plus 23 va 400'da 2'de 0 ayrışı butadı. Bu 4'nin uzu ise veya buluşu butadı. Şunda konsentrasiyaya tenglashib qoladi. Hisob kitobda matematikaga zo'r bo'lsa tushunyapsiz. Buni qo'shadigan bo'lsak 29, 2'ni bersak 10 üstü 27 bo'ladi taqsim 4. 2'tasini bunga bersak 100 taqsim 4, 10 darajasi 25 bo'ladi. N teng 100 bilan 4 qisqartirsak 25 10 üstü 25 bo'ladi. Buni bu yerga surib yuboradigan bo'lsak 2.5 10 üstü 26 degan javob tanlaymiz. Metrning minus uchinchisi. Javob 2.5 10 üstü 26 degan javob esa. 31 ga o'tamiz. 31 ni ishlayman. 31 bu yerdan ishlayman. E'tiborli bo'ling, 31 da nima deyilyapti? 27 gradus Selsiy deyildi. Qaysi tana aytdi? Kichkina tana aytdimi? Demak, T teng 27 gradus Selsiy deyildi. Katta T'ga birdaniga o'tkazib tashlang, kichkina T'ning qiymatiga 273 qo'shib yuboring. Natijada katta T'ning qiymati nechchi chiqadi? 27 gradus Selsiy plus 273. Natijada qo'shadigan bo'lsak 10.01 dilda 10.01 dilda 300 kelvin bo'lib qolam. Mana bizga kerakda, mana shunisi kerak bizga. Davom ettiramiz. Harorat 300 kelvin ekan. Endi aytayaptiki, simob bog'langanda bosimi 0.175 paskal deyapti. Oddiygina paskal. P bosimda aytdi 0.175 paskal deyil. 0.175 degan 3 taqsim 4 degan. Mandan yaxshi bilasiz. Demak, bizga mana bu kasr ko'rinish kerak. Endi davom ettiramiz. Hajmi esa 1 santimetr kub deyildi. Hajmi qaysi harf V mi? 1 santimetr kub deyildi. Santi 10 üstü minus 2 bo'lsa, kubinchisi darajasi nechchi o'kitadi? 10 üstü minus 6 o'kitadimi? Metrning 3-uchinchisi mana. Endi qarang, hajm bor, bosim bor, temperatura bor. Bizaga aytayaptiki, atomlar soni qanday deyapti. Avogadro sonini 6 10 üstü 23 deb oling deyapti. Avogadro sonini 6 10 üstü 23 ta 3 deb oling deyapti. Molning minus birinchisi bo'ladi. Endi davom ettiramiz. Yaxshilab qarang. P teng PV teng PV teng N taqsim N Avogadro ko'paygan RT midi? RT edi. P ni joyiga, ana P ni joyiga nima qo'yamiz mana? 3 taqsim 4 paskal. 3 taqsim 4 qo'yib yuboramiz. Hajm joyiga mana 10 üstü minus 6 deyapti. Hajm joyiga 10 üstü minus 6 qo'yib yuboramiz. N ni so'rayapti. Avogadron joyiga 6 10 üstü 23 qo'yamiz. Universal gaz doimini joyiga 8.31 qo'yamiz. Haroratni joyiga, T ni joyiga mana 300 kelvin deyilgan. 300 ni qo'yamiz. Natijada mana bundagi 3 bilan bunday 3 qisqaradimi? Qisqaradi. Endi 8.31 ni 2 ta 0 ni, mana buni 2 ta 0 ni surib beradimi? 831 bo'lib qolam shunda. 4 ham 6 ham 2 ga qisqarsa, bu yerda 2 bu yerda 3 bo'ladimi? 831 3 ga qisqaradigan bo'lsa, 3 ga qisqaradigan bo'lsa, mana bu yerda 1 taqsim 2 10 üstü minus 6 qoldi. Bu yerda n taqsim 10 üstü 23 bo'ldi. Mana bu 831 ni 3 ga qisqartirib yuboring. 2 tadan beramiz. 6 23 7 dan berasiz 277 bo'lar ekan. Endi bu yoqqa ko'payishi o'tadi, mana pastga bo'lishi o'tadi. N teng
10 üstü minus 6 plus 23 bo'ladi. Mana plus 3 yutyapti yaqin. Mahrajda 2 bor va 277 bor. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 10 darajasi 17 bo'lam. Mahrajda esa ko'paytirib olsak 14 4 1 dilda 15 1 dilda 554mi? Bundan 1000 da oladigan bo'lsak, 1000 da oladigan bo'lsak 554 bo'lsa, 10 üstü nechisi qoladi? 14 qoladimi? Agar 500 bo'lgan tochni 2 chiqqan bo'lardi, 1000 da 500 ga bo'lganimizda. Bu ham taqriban 2 ga yaqin son chiqyapti desak bo'lami? 2 10 üstü 14 ta degan javob bo'ladi. Javobni izlaymiz. 2 10 üstü 14 da. Xo'sh, bu 31 mi? 31 2 ga yaqin keldi dedim-ku siz uchun sizga. 2 ga yaqin 1.8 bo'ldimi shu? Xo'p, hozir hisoblaymiz. 2 ga yaqin keladi. Endi 500 emas-u bizning sonimiz. 1000 da 534 ga bo'lib ko'ring. 554 ga bo'lib ko'ring. 0.18 bo'lar ekan. 0.18. Qarayman bu. 100 ni bo'lib qo'yman, kechirasiz. 1000 ni bo'lsangiz 1.8 bo'lar ekan. Tochni 1.8. Ana shu javob bo'lar ekan. Aniq. 2 ga yaqin keldi deb shu bejizga aytmadim. 32. Davom ettiramiz. 32 da harorat 300 Kelvin dedi. Kelvin desa katta tana aytdim, kichkina tana aytdim. Albatta katta tana aytdi. 32. 32 da aytayaptiki 300 Kelvin. Katta tayimiz 300 Kelvin ekan. 300 Kelvin. Davom ettiramiz. Endi aytayaptiki, gaz molekullarining ilgarilama harakatining kinetik energiyasi necha joul deyapti. Boltzmann doimiy sini 1.38 10^-23 deb oling deyapti. Kinetik energiya so'ralyapti. Kinetik energiya so'ralyapti. Bu qanday edi? 2 taqsim 3 n katimida 2 taqsim 3 kati bizaga kinetik energiyaga teng edi. Kinetik energiya teng 2 taqsim 3 Boltzmann doimiy sini 1.38 10^-23 deb oling. Tani joyiga esa 300 kelvin qo'yib yuboring. 300 da bu qisqaradigan bo'lsa, bu yerda 100 bo'ladimi? 100 mana buni ikkita siljitib qo'yadigan bo'lsa 138 bo'ladimi? Kinetik energiyani topsak shunda 2 ni 138 ga ko'paytirib 10^-23 joulda chiqyapti ekan. Buni ko'paytirib yuboradigan bo'lsangiz nima bo'ladi? 16^-1 dilda 67 276 10^-23 joulmi? Buni ikkita raqam surib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. 2.176 10^-2 suriladigan bo'lsa bu yerda mana bundan 2 tane olib tashlaysiz, 10^ nechi bo'lib qoladi? Minus 21 bo'lib qoladi, javob. Tak, 2.32 da. Nimaga unday bo'ldi? Xo'sh. Mana shu misolda kamchilik ketgan. Chunki 6.21 degan javob chiqmaydi. Agar siz shu javob chiqargan bo'lsangiz, menga ishlanishini rasmga tushirib tashlang. 32 ni formulasini bu yerga qoldiribman. Kinetik energiya 2 taqsim 3 kati. Mana shu formula 100%. Kan joyiga 1.8 10^-23 qo'yasiz. 300 deb qo'yasiz. 2.76 10^-21 chiqadi. Mana mana bu javob chiqadi. Bu yerda variantlarda kamchilik bor. 33 ga o'tayman endi. 33 da aytayaptiki, molekulalarning ilgarilama o'rtacha kinetik energiyasi 8.28 10^-21 ekan. 33 da mana bu yerga ishlayman. 33 energiyasi 8.28 10^-21 joul ekan. Kinetik energiyasi. Endi bizaga aytayaptiki, gazning temperaturasi qanday bo'ladi? Selsiyada chiqaring deyapti. E'tiborli bo'ling, selsiyada chiqaring deyapti. Davom ettiramiz. Biz 33 da ishlar ekanmizki, kinetik energiya 2 taqsim 3 kati. Kati. Endi buni joyiga mana buni keltirib qo'yamiz. 8.28 10^-21 tenglik 2 taqsim 3 kani joyiga 1.38 10^-23 23 ko'paygan t harorat. Endi bu 3 bu yoqqa ko'payishib o'tadi, 2 esa bo'lishib o'tadi. 8.28 ko'paygan 3 taqsim 1.38 dan bo'lishib o'tadi. 1.38 10^-21 ku, bu yoqqa +21 bo'lib o'tsa, -21 +23 tengdi. Natijada men bilan qisqartirib yuborsangiz nechi chiqadi? 8 bo'lish uchun. Necha? 6 tadanmi?
hisoblab ko'ring, 6 tadami 8 butun 100 dan 28 da bo'lyapmiz 1 butun 38 ga. 6 ekan toshni. 6 chiqa ekan. 6 bilan 3 ni ko'paytirsak 18 mi? Mana bu ikkalasi 10 qolam, 2 ta 0 qolam, 2 qolam 10 darajasida 2. Teng t bo'lyapti ekan. Shunday qilib t 1800 Kelvin chiqyapti. T 1800 Kelvin. Bizaga Selsiyada chiqaring degan. Kelvin teng Selsiyaga 273 qo'shishimiz kerak. Mana bu yerga getirib qo'yamiz 1800 teng T plus 273. Buni bu yoqqa 300 yuboradigan bo'lsak, Kelvinda 1800 dan 270 3 ni ayirmasiga teng bo'ladi. Mana bu ayirishuv o'tyapti-ku. Endi 1800 dan 273 ni ayirib tashlasak 1527 chiqar ekan. 1527 gradus Selsiy. Mana shu javob tanlaymiz. 1527 gradus. Estağfurullah. Nimaga? 6 bo'ldi. 10 ust minus 21 shunaqami? 10 ust minus 21. Xo'sh, 1 bo'lsa 38, 3 yoqqa ko'payish bo'lsa. Ey, mana misolimizda ham ishlariga hozir xatoyimizni topdim. O'chirib turay, hozir 1 daqiqa. Hozir boyagi formulani keltirib chiqarib beraman sizga. Mana buni 2 tasmi 3 emas, 3 tasmi 2 bo'lishi kerak ekan. E'tiborli bo'ling. Bo'ldi 32 dan boshlab yana qaytadan tahlil qilamiz. 32. 32 da aytayaptiki, bizga nima beryapti 32 da 300 Kelvin haroratni beryapti. Katta T teng 300 Kelvin. Katta T teng 300 Kelvin. Va bizga aytayaptiki, mana shu gaz molekulalarining o'rtacha ilgarilanma kinetik energiyasi necha joul deb. Boltzmann doirasini bilasiz. K ni bilasiz. 1.38 10 üstü minus 23 joul taqsim kelvin. Endi kinetik energiyani topishda mana formulani hosil qilgandik. N katta bilan P teng 2 taqsim 3 N y kinetikda. İkkisini tenglashtirib olsak 2 taqsim 3 N y kinetik teng n katta bo'ladigan bo'lsa, shunda konsentratsiyalar qisqarib ketadigan bo'lsa 3 suratga chiqadi, 2 maxrajga tushadi. Kinetik energiya shunda 3 taqsim 2 katta bo'lar ekan. Biz nima qildik? 2 taqsim 3 deb ketdik-da. Mana shu joyda ozroq xato qildik. Demak, kinetik energiya shunday qilib 3 taqsim 2 kan joyiga 1.38 10 üstü minus 23 tani joyiga esa 300 deb qo'yamiz. Shunda mana bu qisqaradigan bo'lsa, ana shularni hisoblang. 3 kirib 3 9 kinetik energiya teng 9 bo'la 3 kirib 3 va 1.38 dik bo'lganimiz 0 butun 6 dan berasi 12 18 bo'ladi 69 mi? Mana shundaymi? 88 bir tilda 12 13 deb olasiz-ku. Natijada e'tibor bering hozir 1.38 bo'lingan 2 0.69 to'g'ri. Endi shu narsa va mana bu 10 üstü 2 bo'lganligi uchun mana bu bilan nima bo'lib ketadi? 10 üstü minus 21 bo'lib ketadi. 23 ku bunda 2 bilan. Shunda kinetik energiya teng 9 kere 9 81 da 1 8 dilda 9 kere 6 54 8 qo'shsak 62. Ikkita raqamdan keyin virgul qo'yamiz 10 üstü minus 21 joul. Mana shu javob bo'ladi aniq. Eng bor zo'r bo'yna. O'zaro shoshibmiz 6.21 10 üstü minus ye. Bu yerda hozir 6.21 10 üstü minus 21. Mana shu javob ekan. Keyingisi 33. 33 da ham bo'yna bir bolalar chiqib ketdi-yu, katta katta son. 33 da nima deyapti? 33 da aytayaptiki, 33 ni qarang, molekulalarning ilgarilanma o'rtacha kinetik energiyasi 8.28 10 üstü minus 21 deyapti. Kinetik energiya 8.28 10 üstü minus 21 joul deyapti. Va kani 1.38 10 üstü 38 10 üstü minus 23 deb oling deyapti. Joul taqsim kelvin. Mana shu joydan bizlar haroratni toping deyapti. Faqat selsiyada chiqaring. Gradus selsiyada toping deyapti. Avval kelvinda topib olgandan keyin boyagidek kelvinga o'tkazib olsak bo'ladi. Kinetik energiya shunday qilib 3 taqsim 2 katta. 2 taqsim 3 emas. Buni joyiga 8.28 10 üstü minus 21 3 taqsim 2
kan joyiga 1,8 10 üstü minus 23 ko'paygan T harorat. Endi mana bu bilan bu qisqardi beri necha qoldirdik? 6 qoldirdik. 6 bilan bu qisqardi beri necha qoldirdik? 4 qoldirdik. 4 2 qoladi. 6 bilan 3 qisqarsa 2 qoladi. Bu 2 ko'payib o'tsa 4 bo'ladi. 10 üstü minus 21 mana bu 23 plus bo'lsa plus 23 teng katta kelvindagi shkalaga. 4 10 üstü 2 bilan bu 400 kelvin. 400 kelvin. Endi qarang 400 kelvin degani T teng T plus 273 bo'lsa mana bu yerga 400 qo'ysangiz 400 bu yerga ayirish o'tam minus 273 bo'ladimi? Shunda kichkina T bundan 127 gradus selsiy chiqadi. Javobimiz 127 gradus selsiy. A javob bo'lish kerak ekan. Keyingi savolga o'tamiz. Davom etkizamiz. Qarang, hajm birligida molekulalar soni degani mana shu. Mana shu so'z hajm birligida molekulalar soni degani N degani. Konsentratsiya. N teng 3^10^27 metrning minus 3-chisi va bosimi deyapti 8^10^5. 8^10^5 Pascal. 1 atomli gaz molekullarining o'rtacha kinetik energiyasini toping deyapti. P teng 2/3 N ga kinetikmi? Bo'ldi, qarang. Ana shundan kinetik energiyani topishimiz kerak ekan. P ni joyiga 8^10^5 2/3 konsentratsiyani joyiga 3^10^27 va kinetik energiya. Mana bu 2 bilan 8 qisqarsa beri necha qoladi? 4 qoladi. Beri 3 la qisqaradimi? Demak 4^10^5 mana bu 27 yaqqa minus o'tsa minus 27 teng y kinetik bo'lib qolyapti. Shunda 4^-22 joul. Javob B varianti. Keyingisi 35. 34 edi. 35. 35 da nima deyilyapti? Bir atomli molekullarning ilgarilama harakatining o'rtacha kinetik energiyasi y kinetik energiya, demak 1^-12 joul ekan. Bosimi esa P. P bosim 2 megapaskal ekan. Bu degani 2^-6 paskal degani. Shu molekulalarning konsentratsiyasi qanday deyapti? Konsentratsiya n ni toping deyapti. Yana boyagidek P teng 2/3 n y kinetikmi? Boyna shunga chalg'ib ketgan mana 3/2 ni kinetik energiyaga qilishim kerak edi, lekin kinetik energiyada ham 2/3 deb olib ketdim. Esizdami? Boyna formula bilan taqqoslab ko'ring, ana shunaqa joyi bor. O'sha bilan chalg'ib ketib qoldim-da, ming bor uzr so'rayman. 2^10^6 teng 2/3 konsentratsiya so'ralyapti. 10^-12. Shunda mana bu ikkilaga javobmi? 3 bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, konsentratsiya teng 3 ko'payadi. 10^6 ga 12 plus o'tadimi? 6 ga plus 12 o'tadigan bo'lsa, natijada konsentratsiya 3^10^8 bo'ladi. Metrning minus 3-chisi. Mana shu javob belgilashimiz kerak. 3^10^18. 35mi? Mana javob B bo'ladi. 3^10^18. Keyingisi 36 ga o'tayapmiz. 36 da nima deyilyapti? 36 da bosimi 4^5 Pascal. Bosim P 4^5 Pascal. Hajmi 1 metr kub bo'lgan bir atomli ideal gazning molekulalar kinetik energiyasini toping deyapti. Y kinetik energiya topilsin deyapti. Bir atomli kinetik energiya qanday topiladi? Kinetik energiya boyagidek qilib topsak bo'ladi. Y kinetik energiya. Xo'p. Bosimni beryapti. Va hajmni beryapti. Demak, boyagi 2/P teng 2/3 n y kinetik bor edi-yu. O'shanda n ni joyiga 1/V qo'yib yuboradigan bo'lsak, P teng 2/3 1/V ko'paygan y kinetik. Kinetik energiyani topadigan bo'lsangiz, 3 va bu yoqqa ko'payish o'tadimi? 2 esa maxrajga tushadimi? Yoki shuni joyiga qo'yib ham hisob kitob qilib yuborsak bo'ladi. P ni joyiga shunday olib kelib turib joylashtiring, V ni joyiga shunday olib kelib turib joylashtiring. P ni joyiga necha kelyapti? 4^5. Bo'lishundan hozir topib chiqamiz. 2/3 1/ buni joyiga 1 1 metr kub deyilgan, chunki 1 bo'ldi, nima bo'lmadi? Nima? Kinetik energiya o'zi. Shunda 4 bilan bu qisqara berdi 2, 3 bu yoqqa ko'payish o'tadigan bo'lsa, kinetik energiya shunday qilib 6^5 joul bo'lib ketadi. Kinetik energiya 6^5 joul. Javob A javob. Keyingisi 27 ga o'tayapmiz. 37 ga o'tayapmiz. 36 ketdi, 37 oxirgi misollar bugungi mavzuni yakunlar. Yakuniga kelib qoldik. Bir atomli
Gaz molekulasının o'rtacha kinetik energiyasi 20 kilopaskal. Kinetik energiyasi bosim deyilyapti. 20 kilo 10 üstü 3 pascal. Bosimda necha joulga teng bo'ladi? Ya'ni kinetik energiya mana shu bosimda necha joulga teng bo'ladi deyapti. Molekulalarning konsentratsiyasi esa 3 10 üstü 23 metrning minus 3-chisi deb oling deyapti. P teng 2 taqsim 3 n kinetikmidi? P ni joyiga 20 10 üstü 3 2 taqsim 3 konsentratsiya 3 10 üstü 23 y kinetikmi? Shunda mana uchlarga ruxsat, mana 2 bilan bu qisqarsa bu yerda 10, 23 yoqqa ayirishib o'tsa 10 darajasi mana 1 bo'lib, bu bilan hisoblash 4 bo'ladimi? 4 minus 23 teng y kinetik energiya. Natijada 10 üstü minus 19 joulga teng bo'lar ekan. 10 üstü minus 19 joul. Qayerdadir xato qilib ketdim. 3 10 üstü 23 deb yozib ketibman. Necha ekan mana bu yerda? 25 ekan. Mana biz nima deb ketdik? 23 deb ketdik. 25 ekan. Mana bu 25 bo'lgandan keyin bu yerga ayirishib o'tsa, mana bu 25 ayirishib o'tadi. Natijada nima bo'ladi? 21 bo'ladi. 10 üstü minus 21 javobda. Keyingisiga o'tamiz. 38. 38 da nima deyilyapti? 38 da o'lchamlari 2,5, 4 va 3. O'lchamlari 2,5, 4 va 3 bo'lgan idishdagi gazning bosimi. Demak, idish bor ekan. Idishimiz mana shunaqa idish. Buni o'lchamlarini aytayaptiki, 2,5, 4 va 3. 2,5, 4 va 3 deyilyapti. Hajmini topish A, B, S midi? A, B, S. Hajmini topishda A joyiga 2,5, B joyiga 4, C joyiga 3. Endi qarang, hajm topadigan bo'lsak, buni ko'paytirsam 10 bo'ladi. 30 bo'lar ekan metr kub. Hajm kelib chiqdi. Endi hajm kelib chiqqandan keyin bizaga aytayaptiki, gazning bosimi 831 mm simob ustuni. Bosimi 831 mm simob ustuni deyapti. Bundan paskalga o'tish uchun 831 ni 133 ga ko'paytiramiz. Shunda paskalga o'tamiz. Mana bunisi kerak bizaga. Paskalga o'tganimiz kerak bizaga. Endi esa qarang, davomida temperatura 27 gradus bo'lsa deyapti. Temperatura Selsiyada 27 gradus Selsiy bo'lsa, Kelvinga o'tkazib olamiz. Kichikdagi 273 qo'shardik. Sizdami? Selsiyadan Kelvinga o'tish uchun. Endi 27 gradusga 273 ni qo'shib yuboradigan bo'lsak, shunda 300 gradus Kelvin bo'ladi. 300 Kelvin. Gradus deb kechirasiz. 300 Kelvin molekulalarning sonini aniqlang deyapti. Molekulalar soni, hajm, temperatura berilganda molekulalar soni qanday topilardi? P va teng n taqsim n Avogadro ko'paygan rt bo'lardi. P ni joyiga mana buni keltirib qo'yamiz. 831 ko'paygan 133. V ni joyiga hajm joyiga ana bergan nechani qo'yamiz mana? 30 topib ketganmiz. 30 teng n ni joyiga so'ralyapti molekulalar soni, Avogadro sonini. 6 10 üstü 23 deb siz bilan gaplashganmiz. 6 ko'paygan 10 üstü 3. Universal gaz doimisi 8.31. Haroratni 300 deyapti. Men buni biroz kichiklashtiraman. Sig'may qoldi chunki. Xo'p. Harorat qancha dedi mana 300. Men shu kerak dedim-ku. Harorati joyiga ana bu yerga 300 qo'yaman. Natijada qarang. Mana bu 831 bilan mana bular qisqaradi. Bu 8.31 bu 831 bo'lgani uchun bu yerda 100 bo'ladi. 100 dagi 2 ta 0 bilan 300 dagi 2 ta 0 qisqaradi. 3 bilan mana bu 30 qisqaradi, bu yerda 10 qoladi. Shunda mana bu 6 bu yoqqa ko'payishi bo'lsa 18 8 1 dilda 133 ga 6 ni ko'paytiramiz. 1 dilda bilan 19 bo'lib ketadi. 6 kara 1 6 1 dilda bilan 738 mana 10 ham qoladi. Teng n. Va nima ham bor? 10 üstü 23 ham bor. 10 üstü 23 teng n. Buni javoblarga qaraydigan bo'lsak, qarang, taqriban 8 deb olgan ekan. Buni qarang, mana bu yerda virgul turibdi. Virgulni mana bu yerga keltirish uchun nechta raqam surishim kerak? 7 butun 980 3 ta raqam surildi. 3 ta raqam chapga surilgandan keyin bunga qo'shishim kerak. 10 üstü 26 bo'ladi. Shunda buni taqriban oladigan bo'lsak, yaxlilasak 8 10 üstü 26 ta bo'ladi. 8 10 üstü 26 ta javob. Javob. Bo'ldi bu mavzuyimiz. 77 38 ta misoli bor edi. Hammasini tahlil qildik, bitta qo'ymasdan tahlil qilib chiqdik. Keyingi video kursda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Mana shu yergacha ko'rib chiqqanini ota-onasiga katta rahmat. Ilm o'rganishdan charchab qolmang.